Man prinsessamanmi yoki yalmog'iz jodugar kampirmanmi? Xo'sh, ikkala tuflidan ham kiyib ko'rganman. Ikkalasi ham вообще chiroyli, zo'r turadi. Har qaysini o'rni bor, lekin yurish uchun eng qulayi mana bunisi. Tirnog'ini ham oqi. Ichimlikni bunisi. Voy, gullarni judayam yaxshi ko'raman. Gulni yomon ko'radigan ayol qizlarimiz bo'lmasa kerak. Qizil atirguldan ko'ra bu. Ikkala stilni ham judayam yaxshi ko'raman. Kundalik yurishimda bu taraf, lekin o'zi aslida mana bunaqa kiyimlarni yaxshi ko'raman. Румяна yoki lab bo'yog'i. Lab bo'yog'i qasr yoki dengiz yoki ko'l ustidagi uy, ko'lni yonidagi. Man qasrda yashashni unaqa yaxshi ko'rib orzu ham qilmayman. Stilim ikkala qo'g'irchoqdan qoravoy menga to'g'ri kelmaydi. Bunisi. Bunisi ay soch turmagini yig'ilganimi, yoyilgani. U man prinsessa, malika ekanim, o'rtoqlar.